Дежурство ni tezroq Isroman topshirib olsak, nechta tug'arkan hali. Kechqurun yomon o'tish qiyin bo'ladi. Keldi, tug'ishi ham inqillab sinqillab kel. Bilaman, tug'ishga kelgan. Qayerqa kelasan boshqa? Tug'ishga kelganmish. Kechqurun qo'ziydi hammani dardi. Nechinchisi? Nafisa, birinchisi ekan. Tayyorlan. Qachon iching keldi? Klizmaga borasan hozir. Birinchisi juda O'zingiz qiziq klizma bo'ladi. Qilib qo'ya qolarsiz. Man qara, eringni oldida uyalmagan shu boladan uyalasanmi? Voy, tavba qildim. Asabni temalaring bola qilishni bilishasan, manga kelib uyalishasan, tavba qildim. Hamma shunaqa, tavba qiling. Nima, ko'rmaganmi bu? Nechtasini ko'ryapti kuniga? Sizda qaladan 100 ta tug'dirgan, ishoning. Bor, o'zing klizma qilib qo'y. Nima deganingiz bu? Tavba qildim. Bu qildi nima, man qildim nima? Qo'li bir-ku. Voy. Voy, tilimni qichitadi bularchi. Перчатка olib keldingizmi? Влажный salfetka, suyuq sovun, quruq salfetka. Bor, eriga Baliqdan списка kerak, chiqib baliq. bersin. Amma bersangiz bizgacha. Tavba qildim. Nosh qilishiga o'lasan, tavba qildim. Praktikant bola, bu ham o'rganish kerak, ertaga kimnidir tug'diradi bu ham. Tavba qildim. Bu nechi? Namchi baqirasan, o'zingni bosib ol. San данный laring kerak bizga, o'zing kerak emassan. Tavba qildim. Siz olib qolmaymiz bu yerda, xavotir olmang. O'zi hudud bizlarning hududga kiradimi? Qaysi hududdan? Bizga ekan. Hozir Qarang, klizmaga. Hamma данный larni eslab qoling. Keyingi safar, keyingi ikkinchisida ham kerak bo'ladi. Bo'yingizni o'lchab keling, вес ingizni o'lchab keling, tushundingizmi? Bor, klizma qilib qo'y. Bor, Ro'yxat hozir olib boradi. kelaymi? Man qara, asabimni buzma, boshqa yo'q. Mana shu klizma qiladi дежурство da. O'zi soat kechqurun 2 da kelyapsan. Enangni haqqi kerakmi senga, tavba qildim. Turing. Keling, keling. Voy, bor, tez tez.